Yo'q, 17 dami? Kelishtiradi, arzon aytaylik. 4 million so'm qaytdi. 5 million qayt bitadi 10 yeri. Savdolashib o'tirmaydilar. 15 million. 15 million ichida bermaydi. Ha, ber shuni xalqqa birinchi nomerli molni zararına bersang ham ber shuni. Baring zarar bo'lsa bo'lsin 15 million bo'lsa 15 million. 15 million so'm o'rtoqlar, ona bola variant. Suloldaga. Xudo xolasa birinchi dovush yosh kelajagi bor mollardan. Toza xo'jaliklarimiz uchun. Yelindan qaranglar jonivorni. Qarang, molga odam baraka topadi xudo xolasa. Birinchi dovushda 10 litrdan ziyod suti bor. Yana bolasi ikkinchi. Qarang. Yo'q, 4 million qaytali bitadi 10 yeri savdolashib o'tiribmiz. 19 million. Qaytib bir arzon aytib, xalqimiz arzon olsin bayramda. Asamga qara 3 million qaytamiz, gesalar savdosi ustunda bo'ladi. 20 million so'mmi? 20 million. 20 million so'm bo'lsa 20 million so'm oladi. Oyoq qo'yini yo'q, bir so'z keladi turaveradi. Eng asosiysi yosh, ikkinchi dovush, endi ochilishadigan vaqt ikkinchi dovushda yemini berib qarashni aytsangiz 10 litracha sut berib biladi xudo xolasa. Birinchi dovush bo'lsam yuvosh, xudo xolasa sutda chempion sig'ir bo'ladi bu. O'ja hali 10-15 kunlik o'xshaydi. Yo'q, o'jakinaga bir hafta bo'ldi hali. Bir hafta bo'ldi. 20 chilladan chiqqandan keyin sutga kiradi jonivor. 4 so'z kelsam butun. 10 litrdan ziyod suti bor, kamida 8-10 dan pisandli xudo xolasa. Qarang. Yana o'rtoqlar sog'ilish jarayonlari. Tazlama. 4 so'z kelsam butun. Xudo xolasa olgan odam baraka topadi. Chashmalar sana. Sutda ishlaydigan yurtdoshlarimiz ham zo'r variant o'rtoqlar. Qarang. Assalomu alaykum, Sarvarbek, ishlar yaxshimi? Sog'liqlar, harmanglar ishlar bilan jonlimisan jo'ra? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Gapiramay bilan. Rahmat o'zingga ham. Nechik mollar bor bugun ham xudo xolasa? Arzon variant mollar bormi? O'rindan sutli narsalar, arzon, nasibasi yosh narsalar. Toza xo'jaliklari 20 million arzonda bormi? Bor. Bugungi manzilimiz Qo'shko'pirda o'rtoqlar. Birinchi kommentariyada lokatsiya bo'ladi. Ekranda telefon nomerlar bo'ladi. Telefonlashib kelaverasizlar xudo xolasa. Birinchi nomerli moldan boshlaymiz. Nechanchi dovush bu? Birinchi dovush halim bular. Birinchi dovush. Ikkinchimi nozim bu? Uni hozir dish buzmagan enasini. Enasi dish buzmagan hali o'rtoqlar. Birinchi dovush xudo xolasa kelajagi bor narsalardan. Nechali suti bor endi buni? Bular 6 litr suti bor. 6 litr suti bor. Yana o'rtoqlar yelinlari. 4-5 pisand vaqt ketaversin. Ha, gelip ko'rib o'zingiz ham sog'ib ko'rib olaverasizlar. Yoshliklarini chiqingda mana. Yoshlikdan dimog'a zo'r. Xulosa. Ha. Muqqatmaydi oyoq olib qo'ying, depinsiz yuni yo'q jonivorni. Birinchi dovush narsa. Sutini qarang. Doğulam o'zini yo'qotmagan jonivor. Ham zo'r. Lekin bir hamdaki ag'a ozroq sut chiqadi. Ha. Ishlikdan ozroq sut chiqadi. Iya. Aytib sotamiz. Ayb bo'lgan bo'lsa, Ne deb? Eyvallah, ne kimsimiz? Xaltagini. muqqatmaydi jonivor. Bolasi lazım birinchi dovush, xudo xolasa. Necha so'mdan kelishtirib berasan buni xudo xolasa? So'mdan kelishtirib beramiz. 20 million aytilish bahasi. Necha so'm qaytamiz? 1 million so'm qaytib beraman ag'a bayramda. Yo'q, 1 million navo bo'ladi ko'proq qayt. 6 million qayt, 7 million qayt, 15 arzondan beraylik. Kelishtirib berma. Bu arzon bermaydi buni. Qaytib ber arzon 3 aytib. million so'm qaytib beraman, 17 million so'm aytib beraman. Yo'q, 17 dami? Kelishtiradi arzon aytaylik. 4 million so'm qaytdi. 5 million qayt bitadi 10 yeri. Savdolashib o'tirmaydilar. 15 million. Ag'a 15 million ichida bermaydi buni. Ha, ber shuni xalqqa birinchi nomerli molni zararına bersang ham ber shuni. Baring zarar bo'lsa bo'lsin 15 million bo'lsa 15 million. 15 million so'm o'rtoqlar, ona bola variant. Suloldaga. Xudo xolasa birinchi dovush yosh kelajagi bor mollardan. Toza xo'jaliklarimiz uchun zo'r narsa. Xudo xolasa keyingi yil o'jak enasini muta qoldiradi. 4-5 bolasini olib ham o'zini pulidan qimmatidan sotasizlar o'rtoqlar. Birinchi nomerli molimiz 15 million bitari o'rtoqlar. Aziz obunachilar, ikkinchi nomerli molimiz xudo xolasa ona bola variantlardan o'kchami nozim bu bolasi? Nozim bolasi. Bolasi nozim nechanchi dovush bu? Buni ikkinchi dovush ag'a. Ikkinchi dovush narsa. Nechali suti bor endi buni? Buni 8-9 litr suti bor. 8-9 litr suti bor. 6-7 pisandli mol. 6-7 pisandli ikkinchi dovush Buni narsa. 10dan beradi, deyman, o'tini bersangiz 10dan beradi nasib etsa. 10 litr polni berib beradi. Berib beradi fonni. Dan Endi yemi o'tini o'rtoqlar. bersalar beradi. Toza doğgan hali. Ava. Necha kunlik o'chaki? Buni o'zagina 8 kun bo'ldi. 8 kun bo'ldi. 20 chilladan chiqqandan keyin endi berasizlar 10 litracha sut berib biladi xudo xolasa. Yoshliklarini ichik buni. Yoshlik ham dim zo'r ag'a. Mana otlar. Indamay qo'yapti. Oyoq olib qo'ying, yo'q, bir xil to'kada turaveradi, xudo xohlasa, xudo xohlasa. Eng asosiysi yosh, ikkinchi dog'ish, endi ochilishadigan vaqt, ikkinchi dog'ishda yemini berib qarashga etsangiz 10 litracha sut berib biladi, xudo xohlasa. Keyingi bolalarda yana ochilishib qolaveradi. Do'st yesam butun kelib o'zingiz ham sog'ib ko'rib olaverasizlar, xudo xohlasa. Az yemeyib ko'p sut beradigan sigirlardan. Cho'pga qaymoqli zo'r suti. Necha so'mdan kelishtirib berasan endi buni? Bunaqa bahasini kaçırıp oturma. Aa, 23 milyon so'm aytaman. 23 milyon aytilish bahasi. Necha so'm qaytamiz bundan? Bundan 1 milyon so'm qaytib beraman. Yo'q, 1 million bo'lmaydi-ku. Ko'proq qaytalım uni kelishtirib 5-6 million qaytib tasha qarab bo'lsin. Yo'q, ey, molam. Xalqimiz etsin. Qayt bahasi. 1 2 milyon so'm qaytib beraman, 1 milyon. Yo'q, 4 million qaytali bitadigan yeri sodalashib o'tiribmiz. 19 million. Yo'q, ey, ag'a, mol qarang, mol. Qaytib ber arzon etib, xalqimiz arzon olsin bayramda. Beramiz endi ag'a, qo'ldan kelgancha. Asama qara 3 million qaytamiz, kesalar savdosi ustunda bo'ladi. 20 milyon so'mmi? 20 million. 20 milyon so'm bo'lsa 20 milyon so'm ag'a. 20 million so'm ikkinchi dog'ish narsa 8-9 litr suti bor, kamida 6-7 prosentli yemini bersangiz 10 litr bemalol berib biladi. Beradi qo'lda ag'a. Hali endi sutga kirib boradi jonivor. Toza doğan narsa, xudo xohlasa kelajagi bor. 20 chilladan chiqqandan keyin yemini bersangiz polni 10 litr sut berib biladi. Yelili narsa. Bizam chiroyli mol. Yelilari. Jonivor. Allohdan baraka topadi xudo xohlasa. Yosh kelajagi bor, 4-5 bolasini olib ham o'zini pulidan qimmatga sotasizlar xudo xohlasa. Ikkinchi nomerli molimiz. Xo'sh, aziz obunachilar, uchinchi nomerli molimiz xudo xohlasa navbatdagi ona bola sig'irimiz. Nechanchi dog'ish bu? Bunaqa ikkinchi dog'ish. Ikkinchi bolasi, ya'ni sig'irimiz, kalaki sig'ir. Nechalik suti bor endi buni? Bunaqa 7-8 yil suti bor. 7-8 litr suti bor. Bo'ylari baland ekan lekin sig'irimiz sog'oriq narsa, yemini bersangiz polni 10 litr sut berib biladi jonivor. Bo'ylarına qaranglar, 1.40 chiqib boradi. Bo'y baland bola. Bu icham qo'yilganmi buni? Ichim O'jaki qo'yilgan katta-ku buni. Icham qo'yilgan. Necha oylik buni o'jaki? O'jagi 3 oydan o'tdi ag'a. Aha, ichi 1 oy bo'ldi shunda. 1 oydan o'tdi ag'a. 1 oydan o'tdi o'jaki 3 oylik. Yoshliklari nechik? Yoshliklari ham zo'r ag'a. Uni bir chalaka sog'ayib ko'rsating endi yurtdoshlarimiz uchun. Ikkinchi dog'ish narsa, xudo xohlasa, yosh kelajagi bor. Sig'irimiz yemni xo'ri, yemini bersangiz sutlari cheklovsiz xudo xohlasa. 4 so'z kesam butunligini, dapmasligini ko'rsatib o'tib ketamiz xudo xohlasa. Kelib o'zingiz ham sog'ib ko'rib olaverasizlar. Zo'r desam ishiydi. Ha. Necha so'm aytamiz endi buni xudo xohlasa? Bunaqa kaçırıp oturmamız 27, 28, 25 milyon so'm. 25 million so'm. Molni aytilish bahasi. Aytilish bahasi hali bu ag'a. Necha so'm qaytamiz moldan? Siyatlar bilan yeb ichishini, boshqasini tripkalar urgan. Tripkalar urilgan 100% sog'lom, xudo xohlasa kasallik demasligini ham garantiya. Tamam, siyat vereceğim. Necha so'm qaytamiz? Bundan ag'a 1 milyon so'm qaytib beraman. Yo'q, 1 million demay kelishtirib 4-5 million qaytalim moldan. Yo'q ag'a, molam ko'raring, molam. Endi molga gap topib turganim yo'q, pulni arzon aytib beralimi? Yo'q, 2 million kam 4 million 5 million qaytalik bo'lmasa, Yo'q, 4-5 million. Qayt bahasini arzon aytib ber. So'm qaytib ber, 23 million. Yo'q, 2 million kam bo'ladi. Sababi kelishtirib ber buni molni. Boring, ko'nglingizda 1 million so'm qaytib beraman, 22 million so'm bo'lsa olib borib beramiz. 22 dan ham kelishaylik arzon aytib. Shunda kelishib beraman, ha. 22 dan arzon aytib berasanmi? Kelishib beramiz shunda, va. Kelasizlar, molni ko'rasizlar, sog'dirishi, sog'lomligi hammasini 100% pisandli. Kelib ko'rib olaverasizlar. Molimiz lekin bo'ylari baland narsa. Yemini bersangiz 10 dan kam bermaydi xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Keyingi yil bolasini molga qo'yaverasizlar, anasi tug'ilmancha. Kichkina bu jonivorni. Borib bor. Xo'sh, aziz obunachilar, 4-nomerli ona bola sig'irimiz xudo xohlasa suti chempion sig'iri izlab yurganlar uchun qancha dog'ish bu? Bunaqa birinchi dog'ishi. Birinchi dog'ish narsa, sig'irni yelinina qaranglar. Tufaram, tufaram. Nechali sut bor bunda? Bu toza vaqtda 13-14 litr sut bergan. 13-14 litr. 8-9 ni ber tutdim o. Aha. 8-9 litr ber tutdi ag'a. Ena o'rtoqlar. Mol ag'a. Go'jak 50 kunlik go'jak keldi. Icham qo'yildimi? Ichim molaga tutdi ag'a. Mola kelib tutdi. Mola keldi. Tufaram, tufaram. 8-9 litrda pisantlimi shunda? 7-8 ni pisantli bor. 8 pisant o'rtoqlar. Yemini bersangiz sutlari cheklovsiz 10 litracha polni berib biladi xudo xohlasa. Kim o'tirib bersa beradi ag'a mol. Buni sog'ilishdan ham ko'rsatib bering endi buni. Ena o'rtoqlar sog'ilish jarayonlari. Ina fazlama ag'a, fazlama. Bir so'z kesam butun. Xudo xohlasa Allohdan baraka topadi. Chashmalar sana. Sutda ishlaydigan yurtdoshlarimiz ham zo'r variant o'rtoqlar. Bo'ladi, bo'ladi. Yana o'rtoqlar. Sig'irimiz yosh hali, xudo xohlasa kelajagi bor narsalardan 3-4 bolasini olaman, ham bo'yi o'sadi, ham sutni ko'paytirib boraveradi. Xudo xohlasa mola kelib turibdi ekan. Üçüncü balada 20 süt bir tuttum aldım. Yani Ha. süt köp süt verdim valla. İkinci balada Xudo nesine xohlasa. 15'ten 10 da verdim aldım. Pulini necha so'mdan kelishtirib berasan? Ulan kaçırıp oturma ağa. 28-27 dema lekin. 28 27 gerek 26 milyon som aytaman. 26 million. Necha so'm qaytamiz? Ben 1 milyon som qaytib beraman. Yo'q, 1 million demang. 2 milyon som qaytib 2 million ham kam. Kelishtirib arzon aytib ber buni. Bo'ldi ağa. 22 et, 21 et kelishtirib arzon aytib beraylik molni. Qayt bahasini sutli narsa deb darrov qimmat aytmaylik molni kelishtirib ber. Ben 3 milyon som qaytib beraman. Tek 23 milyon som. 4 million so'm qayt bitadi 10 yeri 22 million. Yo'q, 23 milyon som bo'lsa dastlab kelsa. Yo'q, kelishtirib ber arzon aytib 23 dema. Molni qarang, molni ko'rib olavering. Ya mola gap deb turganim yo'q, bahasini qaytali. Bana ana 23 milyon som dastlab kelsa, üstüne kelsalar ham kelishamiz ağa, ozroq. Kelasizlar, molni sog'ib ko'rasizlar, xudo xohlasa. Ustundan yana savdosi bo'ladi. Bolasi unajin birinchi dog'ish narsa. Vaziyat Xudo xohlasa olgan odam baraka topadi. Birinchi dog'ishda 8-9 litr suti bor xudo xohlasa. 4-nomerli molimiz. Xo'sh, aziz obunachilar, 5-nomerli molimiz ona bola variantlardan. Nechanchi dog'ish bu? Buna birinchi dog'ishi. Birinchi dog'ish bani. Aynen. Tufalam, tufalam. Yelindan qarang sig'irni. Yine. İki diş. 2 dish ekan o'rtoqlar, endi chiqargan 2 dishni janavar. İki diş narsa. Yelindan qaranglar birinchi dog'ishdan. Necha suti bor buni? Bunu 12 sütü sağ olmuş ha. 12 litr ha? 12 Tufalam, sağ tufalam. Yine ortaklar yelinlari. Birinchi dog'ish bu gibrid variant, sementala gibrid variant. Xudo xohlasa. Ikkinchi, uchinchi dog'ishda 15 litr polni beradi ha? 15 litr 15 beradi. litr yaqin beradi xudo 200 xohlasa. dog'ishda beradi nasib etsa. O'kitcha dog'dimi unajimmi? O'kitcha bolasi. Bolasi o'kitcha o'rtoqlar. Birinchi dog'ish yosh kelajagi bor narsa. Sog'ayib ko'rsatib bering endi uni birinchi dog'ish. Sag'dirami, yuvoshmi? Yuvosh narsa ular ha. Xudo xohlasa. Yine o'rtoqlar sog'lishchan ayollar, oyoq olib qo'yini boshqa narsasi yo'q. Birinchi dog'ish bo'lsam yuvosh, xudo xohlasa sutda chempion sig'ir bo'ladi bu. O'ja hali 10-15 kunlik o'xshaydi. Yo'q, o'jakin ağa bir hafta bo'ldi hali. Bir hafta bo'ldi. 20 chilladan chiqqandan keyin sutga kiradi jonivor. 4 so'z kelsam butun. Olgan odam baraka topadi, yosh narsa o'rtoqlar. Sutlari zo'r ağa. Kelib o'zingiz ham sog'ib ko'rib olaverasizlar. Yelinlar qaranglar birinchi dog'ish narsani. Necha so'mdan kelishtirib berasan endi bu molni? 28 milyon som bundan kelishib beraman ağa. 28 million aytilishi. Necha so'm qaytamiz? Ben biramiz 2 milyon som qaytib beraman. 26 milyon. 2 million ham kam, 28 aytdingmi? Kelishtirali. Barın 3 milyon som qaytib beraman ağa. 5 million qaytishingga bitadi on yeri. Daha ara daha Kelishtirib ber arzon aytib. Sütlü mal bu ağa yaş. Qaytali bahasini arzon aytib beradi. Birinchi dog'ishni 3 million 25 million kam. Ha sen bana qara 4 million qaytasan, yana ustida savdosini aytib berasan. 24 dan kelishib berasan. Ber o'ylanaverma. 24 milyon so'm bolasi o'kitcha variant. Yosh narsa, kelajakli vaj. Xudo xohlasa keyingi bolasida polni 15 litrdan ziyod sut berib biladi o'rtoqlar. Sotaman desangiz 30 milliondan qimmatini sotasizlar xudo xohlasa. Bolasi ham o'kitcha. Surab sayat lozim ağa. Oy o'tgan sayin ustuna pul minib boraveradi o'ja katta sayin xudo xohlasa. Kamida 8-10 litrini pisandli olgan odam baraka topadi xudo xohlasa. 5-nomerli molimiz. Kelajakli narsa ağa. Ya bolasi ağa o'jakini. Birinchi dog'ish hali dishini ham ochib ko'rsatdik. 2 dish narsa endi toza buzgan 2 dishni. Lekin zo'r narsa ağa. Zo'r narsadan chiqqan ağa. Ham suti ko'p, ham bolasi o'kitcha variantlardan. Yine canavar. Yelindan qaranglar. Xo'sh, aziz obunachilar, 6-nomerli molimiz xudo xohlasa, bananda suti chempion sig'inlarni ko'rsatib boraveramiz. Yine yelinlari nechanchi dog'ish bu? Birinchi dog'ish 2 dish narsalar. Birinchi dog'ish, tufalam, tufalam. Dish narsalar. Molni kelib ko'rib, doktorlaringizdan tekshirtirib olaverasizlar xudo xohlasa. Bolasi o'kitcha, sutlari ko'p narsa izlab yurganlar uchun zo'r variant. Nechalik suti bor endi buni? Buna şu 12 diş sütü bor. 12 litr 12 suti bor. sütü bor. Tufalam, tufalam. 7-8 pisandli bo'ladi ağa. Lekin 10dan kam bermaydi bu, ha? Kam bermaydi. Endi her kim her kim payda ağa. Ha, tufalam, tufalam. Bolasi o'kitcha variant. Ko'p odam dishini so'rabdi. Yine. Yine ağa. 2 dish o'rtoqlar. 10 litrdan ziyod suti bor. Kami 8-10 dan garantiya. Yemini bersangiz 10 dan ziyod beradi xudo xohlasa. Buni sog'ib ko'rsatib bering nima xudo xohlasa. Sog'lom narsa, yosh, kelajagi bor. Ikkinchi, uchinchi dog'ishda xudo xohlasa polniy 15 litr sutni berib biladi. Hozir ham 10 litrdan ziyod suti. Yana o'rtoqlar sog'ilish jarayonlari. Birinchi tovush narsa. Yelindan qaranglar jonivorni. Tupalam, tupalam. Olgan odam baraka topadi, xudo xolasa. Birinchi tovushda 10 litrdan ziyod suti bor. Yana bolasi o'kitchi. Tupalam, tupalam. Qozon sog'imali qaranglar, o'rtoqlar. Har sog'imini 4-5 litr beradi, ha? Har sog'imini 4-5 litr beradi. Tupalam. Sutlar ham zo'r. Yana o'rtoqlar yig'ildi. Değil mi? Necha so'mdan kelishtirib berasan buni, xudo xolasa? Daha bunu pulunu şu kaçırıp oturmuş 28 milyon so'm pul aytaman bunu. Yo'q, 28 edi. Kelishtirib arzon aytib 27 beradi. milyon so'm ağa. 27 dan bo'lmaydi. 26 milyon so'm. 25 bo'lsam qimmat. Kelishtirib berman. 25 milyon so'm ağa. 24 milyon so'm aytamiz buni ham. Kelib ko'rib olaveradilar. 24 24 ağa. 24 milyon so'm birinchi doğuş narsa, ikkinchi, uchinchi doğuşunda polni 30 millionlik sig'ir oladi, xudo xolasa. Bolasam o'kitcha variant. Kelib yana ustunda savdosini aytib olaverasizlar. Molni zo'ri birinchi doğuşdan 10 litrdan ziyod sut beradi, on narsa oz yemeyip ko'p sut beradi, on sig'ir izlab yurganlar uchun zo'r variant, xudo xolasa. 6-nomerli molmi shunda bu? 6-nomerli molimiz suta chempion sig'irlardan. Molni zo'ri, o'rtoqlar. Kelaki narsa. Keyingi yil bolasi anasini muta qoldirib beradi, xudo xolasa. Xo'sh, aziz obunachilar, navbatdagi molimiz, xudo xolasa 7-nomerli molimiz. Suta chempion sig'ir izlab yurganlar uchun Chorny Piostria gibrid variant. Birinchi doğushmi bu? Bu ham 2 kishi. Birinchi doğush narsa. Tupalam, tupalam. Birinchi doğush narsa necha suti bor? Buni ham shu 12 litr suti bor. 12 litr suti bor. Birinchi doğush 10 litrdan ziyod sut beradi 10 sig'irlar yana. Ikkicha munozimmi? Bu bolasi munozim. Bolasi unojin, o'rtoqlar. O'zi ham unojin birinchi doğush narsa. Molni zo'ri iriligini qaranglar, doğib ham o'zini yo'qotmagan yine yelinlari. Tupalam, tupalam. Hadi işini ochib. Ikki dishi, o'rtoqlar. Dishini ochib ko'rsatsak ham, ko'rsatmasak ham, kelib o'zingiz ham tekshirib olaverasizlar, Olaversa xudo xolasa. doktorlar gelsin, başkalar Yoddan chiqsa mumkin. Ishonchli mollar. Sentya beriladi. Sog'ilishlarni ham ko'rsatib bering endi buni, xudo xolasa. Yine o'rtoqlar, sog'ilish jarayonlari. 10 litrdan ziyod suti bor, kamida 8-10 dan pisandli, xudo xolasa. Mana, mana. Chetda do'stim bor, chetda. Olti tarafda. Necha kunlik bo'lajak? Ağa 3-4 kun. Yine o'rtoqlar. Necha litrdan pisandli bu shunda? Buni ham shu 7-8 dan pisandli ağa. 7-8 pisandli. Necha so'mdan kelishtirib berasan buni? Buni pulni kaçırıp oturma. Ava 27 milyon so'm aytaman bunu. 27 milyon so'm. Bolasi 16 dedin ya. Bolasi munozim ağa. Gibrid variantı, o'rtoqlar, Chorny Piostria gibrid variant. Yine iriliklari sig'irimizni, xudo xolasa birinchi doğuşda 10 litrdan ziyod suti bor, 12 litri bor, 8-10ina garantiya. Ağa. Necha so'm qaytamiz? Bundan ağa 1 milyon so'm qaytib beramiz ağa. Yo'q, 1 million kam. Ben 2 milyon so'm qaytib beramiz ağa. 4 million, 5 million qaytali bu 22-23 tushadi bu mollarni kelishtirib ber arzon aytib. Yo'q ağa, 22 23 milyon mal emas ku ağa. Yo'q, 1 million, 2 million bo'lmaydi axir, kelishtirib arzon aytib ber. Yo'q, 3 million bo'lsam bo'lmaydi. Qaytali 4 million bo'lsin tekiz. Yo'q ağa. 23 million. Yo'q, 24 milyon so'm bo'lsa olib borib beramiz ağa. Доставка. 24 dan kelishib berasanmi kelsalar? Ağa gelsalar üstünden gelişip beraman ağa. 24 milyon so'm kelib ustida savdosini aytasizlar. Birinchi doğuşda toza. 10 litrdan ziyod suti bor narsa, xudo xolasa. Molni zo'ri. Chiroyli qara. Xo'sh, aziz obunachilar, navbatdagi molimiz 8-nomerli ona bola sig'irimiz. Nechanchi doğuş bu? Unaqa ikkinchi doğuş. Ikkinchi bolasi. O'kichan bolasi? Bolasi o'kichak. Qarang, qarang, o'kicha qaranglar, o'rtoqlar. Hozirgacha sutdan do'yib ham bo'pti. Hozir Yerlikina qaranglar buni. Necha oylik endi bu? 6-7 oylik bor o'xshaydi. Bu 5 oyda o'tdi bu ekan. 5 oydan o'tdi. Sut mazasini ag'ayni, dumba yosa bergan jonivor. Qarang, qarang. O'kichasi o'zi keyingi yil yemlab beradilar buni, ha? Nasib etsa. Xudo xolasa. Yana sig'irimiz. Necha suti bor buni? Buni shu 5 litr suti bor. 5 litr suti Bizlar bor. lekin- Ichan bo'g'oz axir, ha? Ichan bo'g'oz, lekin bolasi yo'q ko'm zatini. Ha. Mana endi bir yuvoshliklarni ko'rsatib ber endi buni. Yuvoshliklari zo'r ha. Sutdan do'yib ham bo'pti jonivor. Ina yuvoshliklari. Ina Ina. Ina. Bu ko'rsang bu yoqdan keladi o'kichi. Tufana, tufana. Ya. O'kichasini tortaylik, mana tortib ko'rsataylik molni. Aşağı tort. Bütçəsi 13-14 milyonluq öküz ilə Bu olacaq. içeceğiz 15 bin alırım kopmam. Hayır mı kopmam. Doğru. Sen de yani. Öcek yakran bunu. Yenə canavar. Keyinki il polni yemləb Ha kaltalarım var. Zor kaltası. Taza doğan vaxtı neçə süt verədi bu? Taze vakti 10-12 süt bırak ama. Verən. Durası öcek bindiğim bomduk ha. Öcek kadar. Arkasına yakran canavarını. Yenə. Enəsi bilən dəngəl tutub yenə. Mesela geldi o. Hazır sən mürtdü canavar. Neçə sondan gəlişdirib verəsən bunu? Oturun kaç yıl oturun daha? 30'da bir mi? 29 milyon som atam ona. 29 milyon som. Neçə som qaytamiz? Bana bir emes 2 milyon som kaç. Yo'q, 2 million ham kam, katta molda katta skidka hali kelishtirib berasan. 3 million qaytsang ham kam bo'ladi. 5 million qaytib shuni 24 million bitadi 10 yeri. Bunun bolasını 15 milyon verdim kopma. Qaytib ber arzon aytib ana bolaladılar-ku bir Varın bir emes отдельный pulni aytmaydilar. aytmaydilar. Yo'q, 2 million bo'lmaydi axir. 27 milyon. Yo'q, 27 bo'lmaydi, kelishtirib 26 milyon som berma. ağa. 25 million aytamiz desam uni. 5 million to'g'ri kelmas. 25 million so'm kelib ko'rib ustunda oladilar. Sence bırakıladı. Yo'q, ay jabr olmaydi, ber. Buni quruq ikkichasini olmaydilar-ku, ikkichasi yakka bo'lguncha olaveradilar buni 15 million. Keyin keyin Ana bola turib pul to'laydilar bunga. Üzü bir zatı ne buladı bunu helik. Ben şunu 25 milyon. Bitadi 10 yeri. 25 milyon som. 25 milyon zot narsa o'rtoqlar. Xudo xolasa keyingi yil öküzini o'zini 35-40 millionga sotasizlar o'rtoqlar. Kalasa ölecek ne kadar bolgun. Polni yemlanadigan bo'ladi bu. Tufalan, tufalan. Molni zo'ri 8-nomerli molimiz. İçam qo'yilgan axı buni, ha? İçen bu tamam. İçen bir adım tüken ağa. Tufalan, tufalan. Xo'sh, aziz obunachilar, 9-nomerli molimiz xudo xolasa navbatdagi ona bola sigirimiz. Sementala gibrid variant o'rtoqlar. O'kicha munozimmi? Bolası vardı. Ölecek ne kadar. Bolasi munozim. O'jaka qaranglar o'rtoqlar. Sutdan do'yib ham birdi, ha? Dumba yosa bergan bu o'rtoqlar. Nechala suti bor buni? İçen koyuyorlar. Buna mı İçen koyuyorlar. Sütü bak. 6-7 litre süt tuttu bu. 6-7 litr Lekin suti bor bolasını keyin o'rtoqlar. ko'p mana o'jakini. Ha, Lekin o'jaka lekin sütünü alıp sinek gördüm ağa. Sütün ne sütünden bilish uchun. ha, 6-7 litr suti bor xudo xolasa. Yemin otur verse verir adam. İçam qo'yilgan. Yana o'rtoqlar yuvoshliqlarini ko'rsatib o'tib ketamiz xudo xolasa. 4 so'z kesam butun, kelib o'zingiz ham sog'ib ko'rib olaverasizlar. Bolasi unojin icham qo'yilgan. Necha so'mdan kelishtirib berasan bunu? Aha. Buna 24 milyon so'mdan kelishtirib beramiz. 24 million aytilishi. Aytilishi. Necha so'm qaytamiz? Bundan bir emas 2 milyon so'm qaytib beraman. Yo'q, 2 million dema, kelishtirib skidka aytar, ozonla aytaman. Var 3 milyon so'm 3 qaytib million qaytib qo'yaverasan. 5 million qayt. Kelishtir axir arzon aytib. 21 milyon so'm 50 ichida ber. Yo'q, 20 million aytamiz, molni kelib ko'rib oladilar. Bo'ldi 20 milyon so'm bo'lsa 20 milyon. 20 million so'm o'rtoqlar. Nechanchi bolasi deding yanındaki? Birinchi bu nasıl? Birinchi bolasi icham İkinci bolasi qo'yilgan. nasib etsin. Ina shu o'jakni kalatsangiz ham xudo xolasa 15-20 litr sut beradigan sig'ir bo'ladi. Qarang o'jaka. Ay polvon deydi janavar. Sutdan do'yib ham birdi. 20 million so'm olgan odam baraka topadi xudo xolasa, molni zo'ri. Birinchi dog'ish narsali. Ichi 2 oylik bo'g'oz ikkinchiga qo'yilgan. Xo'sh, aziz obunachilar, navbatdagi molimiz xudo xolasa 10-nomerli molimiz bo'g'oz variantlardan. Nechanchi dog'ish bu? Buna birinchi o'q. Birinchi dog'ish narsa o'rtoqlar. Unajin. Buna azim narsa. Pul 22 milyon so'm ağa. 22 milyon so'm aytilishi. Bu necha oylik bo'g'oz bu? 8 ay doldu 9 ay kiradi. 8 ay doldurib 9 oya qaradi xudo xolasa. Uzoqi 1 oya doğadi, ha? 1 oya doğadi. Birinchi doğush narsa. Necha so'm qaytib beramiz buni xudo xolasa 22 Buna bir emas 2 milyon so'm qaytib beramiz. 20 milyon so'm ağa. 2 million qaytiladi. Yo'q, 20 demem. Yana 1 million qaytadi 19 million. Var 19 milyon. 19 million so'm kelib ustunda savdosini aytib olaverasizlar. Ko'chaga chiqib ustidan kelsin. Ha. Yusuf beraman. Kelib o'zingiz ham sipalab ko'rib olaverasizlar. Xudo xolasa 1 oya doğadi on narsa. Aziz obunachilar, videorolikdan yakunlaymiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.